Salom, bu Technoplov News. 2022-yilda texnologiyalar dunyosidagi eng asosiy yangiliklar haqidagi video. Introsi ham boshqacha bu loyihani, o'zi anchadan beri bu loyihani davom ettirmagan edim. Shuning uchun Faris Bos. Kuchi bo'yicha barcha kompaniyalarning asosiy flagman telefonlarini oshib ketadigan Arzon 500 dollarlik Xiaomi bu yili chiqar ekan. Hamma gap uning ichiga o'rnatilgan yangi chipda. Chipning nomi MediaTek Dimensity 9000. Demak, protsessorlarning kuchini o'lchaydigan Geekbench testida mana shu chip bir yadrolik sinovda 1309 ball yig'di, ko'p yadrolik sinovda 4546 ball yig'di. Endi sinab ko'rishingiz uchun Exynos 2200 chipi bilan jihozlangan Samsung Galaxy S22 eslatib o'taman, bu yangi telefon. Xuddi shu testda bir yadrolik sinovda 1157 yig'gan, ko'p yadrolik sinovda 3307 ball yig'gan. Va xuddi shu telefon, lekin Snapdragon 8 Gen 1 protsessorida mana shu testlarda 1200 ball bilan 3500 ball yig'gan. Va faqatgina iPhone 13 dagi A15 Bionic chipi sal pal oshib 1734 bilan 4818 ball yig'gan. Ahamiyat bering, oshish darajasi juda ham past, lekin iPhone 13 narxi masalan 1000 dollar. A bu Xiaomi esa 500 dollar turadigan bo'lyapti. Modelning nomi Redmi K50 Pro Plus bo'lar ekan. Xullas, puliga arziydigan telefon chiqadi shekilli. Odamlar, endi davom ettirishimdan oldin videoga like bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki qaranglar, mash haftaning o'zida kanal 30 ming obunachiga chiqibdi. Hammasi sizlar deb harakat qilamiz, sizlar deb kanalni rivojlantiramiz va kontent chiqaramiz. O'zingizlardan esa faqat qo'llab-quvvatlash qoldi. Rossiyadan hamma katta kompaniyalar chiqib ketyapti. Instagram esa Rossiyada bloklandi. Xullas, Rossiya Ukraina bilan urushni boshlagani uchun hamma xorijiy kompaniyalar, masalan, Apple bozordan chiqib ketdi. Endi rasmiy sotilmaydi iPhone'lar, u bizga o'xshab sotuvchilar, tadbirkorlar o'zi olib kelib qo'ldan sotadi yoki masalan, McDonald's yopilib ketdi. Burger kartoshkalarni yemaydi endi hech kim. BMW, Mercedes, Toyota, Ferrari, Ford hammasi ketdi. Gucci, Muccila hammasi ketdi. Adidas, Nike'la yo'q. Visa, Mastercard'la ham survordi. Xullas, bu ro'yxat juda ham katta aslida. Hamma xorijiy kompaniyalar chiqib ketgani harakat qilyapti. Endi iPhone yoki boshqa har xil xorijiy texnikani odamlar haligi sovet davriga o'xshab qimmat-qimmat pulga sotib olgani to'g'ri keladi. Instagram va Facebook esa bloklandi. Odamlar endi VPN yordamida o'tiribdi shu saytlarda. Ahamiyat bersanglar juda ham bizani eslatishyapti. Aytgancha Technoplovning sariq va ko'k ranglari hech nimani bildirmaydi. Bu rangni biz kanalni ochayotganimizda tanlaganimiz xolos bo'ldi. Vietnamdagi injenerlar haqiqiy Batman mashinasini, Batmobilni yaratishibdi. Faqat u benzinda yurmaydi, haligi elektr energiyada harakatlanar ekan. Haligi orqasidan olov-palovlar chiqib ketmaydi, o'shani kutayotgan bo'lsangiz. Eshiklari ham mana distansion ko'rinishda tepaga ochilar ekan. Eng qizig'i, agar xohlasangiz, o'zingizga 150 ming dollarga mana mashinani buyurtma berib yasattirsangiz bo'lar ekan. Tasavvur qiling, O'zbekistonda mashinada kiyosiz GAIga nomer olgani, mana kiyimdi. Esa bozorga Magic Car bilan Mercedes salonini o'rnatgan. Perim viloyatidagi qishloqda yashaydigan bitta kashfiyotchi olamdan o'tgan dodasining xayolini robotning ichiga o'rnatib qo'yib, dodasining fe'l atvorini eslatadigan algoritmni yozib, haligi dodasining ovozi yozilgan fayllarni mana mash algoritmning ichiga o'rnatibdi. Keyin esa 3D printerda robotga tana yasabdi. Robot xullas savollarga javob beradi. Понимаешь, что ты умер? Я знаю. Va ko'z oldida ko'rgan narsalarni aniqlay oladi. Скажи, что ты видишь? Xuddi Faris qo'limda pulni ko'rganda o'z oyligini aniqlay olganday. Bunaqa dodani oldi, meni mazam qochgan bo'lardi, lekin tan olish kerak, rostdan ham o'xshab. Professor Paul Dastur qog'ozga o'xshagan yengil va ingichka quyosh panellarini ishlab chiqaribdi. O'zi hozirgi quyosh panellarini ko'rganmisizlar qachondir? Haligi quyosh energiyasini o'ziga tortib olib, uni qayta ishlab, tok ishlab chiqaradigan hozirgi qurilmalar mana katta-katta og'ir narsalardan iborat bo'ladi. Mana bu yangi kashfiyot esa qog'oz kabi bostirilib chiqariladi va odam mana ko'tarilib yurishi uchun juda ham qulay va xohlagan, istagan joyida o'rnatish uchun ham juda ham qulay. Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zi shuki, agar u bu joylar tabiiy ofatlarga duch kelib qolsa va u yerlarda birdaniga elektr energiya tarmoqlari buzilib ketib,
elektr energiya yubib qolsa, darrov mana mashi qog'ozdagi quyosh panellarini o'sha joyga olib borib, o'rnatib odamlarga elektr energiyani qaytarib berish. Klein Vision kompaniyasining AirCar uchadigan avtomobili uchun uchish uchun litsenziyani berishibdi. Fantomas kinosini ko'rganmisizlar? Xullas kinoda Fantomasi uchadigan mashinasi bor edi. Bunday texnologiyalar oldin fantastikadagi tuyular edi, hozir esa hayotda ham mavjud. Fantomas ham hayotda mavjud. Litsenziyani qo'lga kiritish uchun mana mashi AirCar 200 marta uchgan va 200 marta qo'ngan yerga va hamma mashi uchgan qo'nganlarni hisobga olsa, jami 70 soat ichida havoda uchib turgan. Mashina yerga qo'nib, oddiy yo'llarda harakatlanayotgan paytida qanotlarimda bukilib ichiga kirib ketadi. Yaqinda Toshkentda ham mana shunaqa mashinasiz hech qayerga yetib bo'lmaydigan bo'ladi. Cadillac rulsiz avtomobilni taqdim etdi. Consumer Electronics Show taqdimotida Cadillac o'zining yangi Inner Space deb nomlangan konsept mashinasini taqdim etishdi. Vau, wow, ko'rinishiga qaranglar. Vau. Wow. Keyin haydovchining joyiga ham ahamiyat beringlar. Divan-ku. Endi haydovchi mamnaq qilib haydab ketadi. Ba'zi bir paytlarda nomda bosib qo'yadi displeyga. Haydab ketadi keyin. NATO harbiy trenirovkalarida Gravity Industries degan kompaniya o'zining reaktiv kostyumini taqdim qilishdi. Ana, kelajagi ham yetib keldi bizga. Askarlar ham endi uni uchishni o'rganishdi. O'zi loyihaning maqsadi shuki, masalan, askarlarga tez yordam kerak bo'lib qolsa yoki masalan, urush jarayonida qon kerak bo'lib qolsa, feldsher bemalol istalgan joydan istalgan paytda juda ham tez yetib borish mumkin ana o'sha askarning yoniga. Yordam bergan. BMW va Tesla mashinalari o'z tashqi rangini o'zgartira oladi. Masalan, BMW mashinasi yaqinda chiqqan BMW mashinasi o'z rangini yoki oq yoki kulrangga o'zgartira oladi. Va bu rost gap. Tesla haqida esa yaqinda bir kishi o'z Teslasining tashqi rangini ichidagi programma yordamida o'zgartirgani haqida video tarqalib ketgan. Ammo mana shu esa rost gap emas. Video montaj qilingan ekan. Farizam yaqinda mashina olaman deb mashina bozordagi narxlarni ko'rganda rangi o'zgarib ketdi. Shuning uchun hozirgi kunda mashina olishi uchun avtokredit bilan qiziqib qolgan edi. Masalan, Sanoat qurilish bankida 20% dan boshlanib 4 yilgacha avtokredit berishadi. Boshlang'ich badali esa 25% dan boshlanadi. Qiziqqan bo'lsangiz, videoning tagida havolani qoldirib ketamiz. Yaponiyada tamlarni tatib ko'rgani beradigan TTTV deb nomlangan televizor kashf etilibdi. Homei Miyashita degan professor televizorning ichiga har xil tamga ega bo'lgan suyuqliklarni to'ldirib qo'yibdi. Keyin shu televizor ekranda nima paydo bo'lsa, ana shu narsaning ta'mini ekranga chiqarib berar ekan. Keyin shu ekranni til bilan yalab ko'rish kerak. Narxi taxminan 875 dollarga tushibdi. Men lekin har xil bo'lar bo'lmas videolarni ko'rmagan bo'lardim bu televizorda. Sen ham bunaqa narsalar bilan shug'ullanib o'tirganingni ko'rmang. Xo'p, texnoshpazlar, hozircha eng qiziqarli yangiliklar shu edi. Agar u narsani eslatib o'tmagan bo'lsak va u bu qiziqarli yangiliklarni o'zingizlar bilsangizlar, izohlarda yozib o'tinglar. Hozircha esa siz Technoplov kanalida edingiz. Keyingi haftada ko'rishguncha, xayr.